Barchangizga assalomu alaykum. Sizlar bilan Doston Media kanali va bu men Jalil Dostonbek. Bugun men sizga YouTube'dan qanaqa video sketchat qilish va Odnoklassnik saytidan qanaqa video sketchat qilish haqidagi ikkinchi videomni ko'rsatib bermoqchiman. Bu video oldingilarga qaraganda qanaqa farq qilishini bilmoqchimisiz? Marhamat tomosha qiling. Shunday qilib aziz do'stlar, endi mana men sizga ko'rsatib bermoqchiman. Tak o'zimning telefonchamni qo'shamiz, Android telefonchamni. Tak, вот. Endi browserga kiramiz. Bu prilojenlar shunday farqi borki, Play Marketda umuman bu prilojen yo'q. Qandaydir litsenzion tarafidanmi bu Play Marketda oldin bo'lgan edi, lekin udalib qilib tashlandi. Shuning uchun через internet orqali ko'chirib olamiz. Mana bu yerga yozishimiz kerak. Video скачать. Ну, скачать без разницы. Mana bu yerda birinchi adres, birinchi ссылкаga kiramiz. Или Android. Va mana bu prilojenlarni ko'chirib olamiz. Skачать. Bесплатно. Agar если загрузка не начались deyapti, mana bu yerda нажмите здесь. Agar sizda загрузка qilishni boshlamasa, mana shu yerdagi yashil yozuvchani bossangiz загрузка qilib ketadi. Mana bu yerda men hozir mana chap tomonda, ekranning chap tomonida o'zi загрузка qilib boshladi. Endi men bu yerdan bemalol chiqib ketaman. Bu yerdan ofisda chiqib ketib tak. Mana bu yerda sketchat qilingan narsani ustanov qilamiz kompyuterga. O'zingiz telefoningizga, или planshetingizga установить. Установление bo'ldi. Открыть. Ochamiz. Mana bu yerda загрузка ketadi. Prilojen ishga tushmoqda. Bu yerda только YouTube'dan men sizlarga videoni boshida aytganimdek, oldingi videolarimda farq shundaki, faqat YouTube'dan yoki Odnoklassnikdan emas. Bu prilojen orqali xohlagan saytingizdan bemalol ko'chirib olishingiz mumkin. Xohlasangiz Instagram, Facebook, Twitter, Kontakt farqi yo'q. Xohlagan bir saytingizdan ko'chirib olishingiz mumkin. Bu yerda juda ko'p stansiyalar saytlar bor. Men sizlarga просто попробовать uchun YouTube'ga kirib ko'rsataman. YouTube'ga kiramiz va mana bu yerga как bitta o'zimiz xohlagan bir videomizni nomini yozamiz. Ko'rmoqchi bo'lgan videomiz, klipimiz yoki kinomizni nomini yozamiz. Men bu yerga yozaman. Tak. Mana bu yerga yozamiz. Otash hujron mana. Endi bu ishlataman. Mana bu yerda nima bir otash hujronni ketmoqdasan. Media. Klipga kiramiz. Va mana bu yerda mana siz birinchi marta prilojenni o'rnatganingizda o'zi sizga bular tushuntirishni boshlaydi. Xohlagandan keyin kirganingizda pastda mana bu yerda chap tomonda ekran pastda mana qizil znakcha bo'ladi, ya'ni загрузка qiladigan znakcha. Ana shu bu znakchani bosganingizdan keyin mana bitta bir bosasiz va sizga u o'zi prilogat qila boshlaydi eng so'nggi kачествоlar orqali. Masalan, xohlasangiz klipni kliplik qolicha yoki qo'shig'ini, отдельно qo'shig'ini ham sketchat qilib olishingiz mumkin. Bu yerda mana bu yerda 144, 180, 360, 720, ya'ni kimning telefoni qancha kачествоdan ko'tara oladi. Mening telefonim 480 kачествоga borib to'xtaydi. Mana bu yerda esa 720. Shuning uchun shunga ahamiyat beringizki, chunki загрузка qilgandan keyin telefoningiz balkim o'qimasligi mumkin. Kimning telefoni qanaqa kачествоga ishlashini bilishi kerak. Shuning uchun men telefon bu hozir kompyuterda turgan telefoncha men 720 ni bemalol ko'chiraman. И mana bu bosganingizdan keyin mana ускорить загрузку 4 через попытки, ya'ni
siz masalan bir nechta загрузка buyruq bergan bo'lishingiz mumkin. Shuning uchun bular ochilib ko'chirishni boshlaydi. Men hech qanaqa bundan oldin загрузка buyruq bermaganman. Shuning uchun sразу ko'chirishga buyruq beraman. Nachal загрузки. Va mana bu yerda tepada, o'ng tomonda tepada stilkada ko'rishingiz mumkin. Qanaqa skoroskda ketyapti. Mana загрузка qilishni boshladi. Klikni klipni priorga qilib chiqdi. Mana priorga qilindi va ko'chirib bo'lindi. Endi biz buni klipni ochib ko'ramiz. Открыть. No film. Только сейчас. Sketchat qilindi. Bu приложение juda ham удобный va juda qulay приложение bo'lib, bu приложение просто yana bir bor ta'kidlab o'taman, Play Marketda yo'q. Buni через internet Google orqali sketchat qilish kerak. O'zining maxsus sayti bor. Mana bu yerda ko'ryapsizlar, qanchadan qancha kontakt bor, Twitter, Facebook, Instagram, hamma saytlarda bemalol video sketchat qilish mumkin. Mana bu yerda faqat Odnoklassnik ko'rsatilmagan, lekin siz mana bu yerda bemalol Odnoklassnik yozib, saytingizga login parol kirib, bemalol xohlagan qo'shig'ingizni yoki klipingizni ko'chirib olishingiz mumkin. Shu bilan men videoni tugataman. Sizlarga bu videodagi ayrim joylarda tushunarsiz paytlar yoki tushunarsiz bir narsa bo'lgan bo'lsa, ya'ni qayerda bir joylarga tushunmay qolgan bo'lsalaringiz, bemalol videoni tagiga yozib qoldirishingiz mumkin. Va bundan keyingi bo'ladigan videolarni ham kuzatib boringizlar, chunki bu videolar ham sizlar uchun ancha foydali deb o'ylayman. Hammaga xayr, omad.